Jizzax 4-chi okrug saylov komissiyasida Markaziy saylov komissiyasining siyosiy partiyalar uchun bepul efir vaqti va nashr maydonini taqsimlash saylovoldi tashviqotiga oid qaror qabul qilinganligi munosabati bilan matbuot anjumani o'tkazildi. 4-chi Jizzax okrug saylov komissiyasi raisi Shavkat Sharipov mavzu yuzasidan o'z ma'ruzasini o'qib eshittirar ekan, unda saylov oldi tashviqot ishlari O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksi asosida ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining 2021 yil 14-apreldagi qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarning saylov oldi tashviqotini olib borish tartibi to'g'risidagi nizom talablari doirasida amalga oshirilishi lozimligi haqida aytib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksining 44-chi moddasiga muvofiq saylov oldi tashviqoti nomzodlarni ro'yxatga olish uchun belgilangan oxirgi kunning ertasidan boshlanadi. Shuningdek, saylov kuni va ovoz berishga bir kun qolganida tashviqotga yo'l qo'yilmaydi. Saylov kodeksining 46-chi moddasiga muvofiq nomzodlar uchun tashviqot olib borayotganda davlat ommaviy axborot vositalaridan foydalanishda hajmiga ko'ra bir xil bo'lgan efir vaqtini va nashr maydonini bepul berish yo'li orqali teng sharoitlar ta'minlanadi. Ta'kidlash joiz, saylov oldi tashviqot davrida teng sharoitlar yaratish tamoyili partiya nashrlariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Ular tegishli materiallarni istalgan hajmda chop etishlari mumkin. Qolaversa, davlat ommaviy axborot vositalarida haq evaziga ham efir vaqti yoki nashr maydoni ajratilishi mumkin, deydi Shavkat Sharipov o'z nutqida. Anjuman davomida Markaziy saylov komissiyasining 2021 yil 17 sentyabrdagi qaroriga asosan nomzodlarning ommaviy axborot vositalarida chiqishlari qay tartibda amalga oshirilishi haqida ma'lumot berildi. Bunga ko'ra, birinchi bo'lib O'zbekiston ekologik partiyasidan nomzod Narzulla Oblomurodov, ikkinchi Xalq demokratik partiyasidan nomzod Maqsuda Varisova, uchinchi O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan nomzod O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, 4-chi O'zbekiston milliy tiklanish partiyasidan Alisher Qodirov, 5-chi O'zbekiston adolat sotsial demokratik partiyasidan nomzod Bahrom Abduhalimovlar chiqishlari belgilangan. Davlat tele va radio kanallarida ajratilgan bepul efir vaqti qoida tariqasida eng ko'p auditoriya qamrab olinadi vaqtga prime time'ga to'g'ri kelishi inobatga olinishi kerak. Bu borada markazlashgan holda ajratilgan vaqt me'yorlaridan tashqari aytaylik targ'ibot ishlari qanaqa tashkil qilinishi to'g'risidagi savollar, saylovchilarni dasturlarini ommaviy axborot vositalarida e'lon qilish tartibi va mana shu ommaviy axborot vositalaridagi demak partiyalarning murojaati bo'yicha ishlash tartiblarini barchasini biz bugungi matbuot anjumanida o'zaro kelishib gaplashib oldik. O'ylaymizki, asosiy e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlari bo'yicha tegishli ma'lumotlar bugungi kunda yetkazib berildi. Jizzax viloyatidagi mavjud ommaviy axborot vositalari vakillari hamda har bir partiyaning faollari ishtirokida o'tgan matbuot anjumanida qatnashchilar o'zlarining qiziqtirgan savollariga javob oldilar. Jarayondan har bir partiya va ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlik qilish va ajratilgan efir vaqti yoki sahifa hajmi birdek bo'lishi lozimligi, qolaversa har bir partiya uchun 22 kun davomida 140 daqiqa vaqt ajratilganligi aniq bo'ldi. Mutaxassislarning bergan ma'lumotiga ko'ra, sentyabr oyining so'nggi 10 kunligi targ'ibot va tashviqot tadbirlariga to'la bo'lishi kutilmoqda.